8 kilo briderida Chuanzang Shija 599. Mana bugun Shi Jinping voy mana banda ko'tirdigan mana gaz o'choqlarini faoliyati qilishma bugun ko'rdinglar unaqa maydonda. Ma jani yoki mandiq sotmadoq undan qolsa hozir boshlaymiz. Ma dukondagi barliq narsalarni Soat bahsida o'tkazamiz. O'tkazitanda do'konni olib qolsa bermas. Do'kon olib qolsa, do'kon Jongsho'dan. Ha, qo'shab bermasin da, ma. Maldan oladi. Ha. O'tinish haqqa qolmaymiz. Xo'sh, unda olib qolsa avval deb beray. Mayda bak gaz o'choqlar bor mana. Gaz o'choqlar bir to isitib boshla. Hozir sinab paytoq mushaga ko'tagidagi holatda joy chiqib qolmasin deb jig'ini ko'taramiz. Bag'rimiz ko'tardim. Rasmiy qilib bermadi bu qildi tugida. Ana lekin mayda shijilva, shijil bu qilmas. 8 kilo briderida Chuanzang Shija 599 ga qilib. Ha? 599 ga. Birinchi daraja. Chuanzidong shiji 599 ga. Keldik. Keldik. Necha kilolikqa? 8 kilo. 8 kilolik keldik. Unda olib qolsa malcha mal daydilar. Вообще, ha. 12 kilo. Ha. 12 kilo Chuanzang pideysiz. Ha. 1100 ga qilib beramiz. Buni necha pul sotsangiz buni? 1600 ga sotdik. Ay, eng tuvanchak 1100 ga. 99 ga bo'lmaydi. 99 bo'lmaydi. Bo'lmamda. Zot bas qilib beramiz. Zot bas qilib turamda. Sizlar qilsizlar, ha? Ashta qilsak bo'ladimi bo'lmamda? Undan tavar qilsak. Ha? Chatash qildi. Yo'qda. Ha. Xo'sh, unda olib qolsa mayoq keldik. Mayoq kelsak, yarim shiji va mayoq. Bu nima bu? G'antdoq. Ha? Ha, ma ma'qul shiji ekan, ma og'zi. O'zi Oldidan kesiladigan, Ha. suvni o'zi qizitib oladigan, bitira oladigan 10 kilo. Necha pul? Shija. 1100 ga qilib beramiz. Ma yaxshimi, o yaxshimi? Ikkilasini o'zi oldiga olaylik. Masalan, ikki shijini qila olaylik bir bir olsun. Olaylik olsam-da yuzlik bekrak tushadi. Ha. Man olaylik ham shahar binovilik bekrak tushadi. Mana, ma qag'at uydalar inil ekan, ma nimni qadaqimiz besha, a besha qilamdiq, avval degan ma nim deyotgandik. Bungshani kelamda. Bishani kelamdiq, undan bishani kelamdiq olib qolsa. Bishadan hozir 1 2 3 4 5 6 7 tala bishan bor ekan, qadaq qilish emas. 7 xil bungshani bor. Ha, 7 xil bishan. Bor demak. Yana bor demakchi. Ha, man ham tushundim. Bu beshan qadar qadaq qilamiz, azandan keldi, ha. Azimda kelamda. Ha. Masalan, ma 571 litrlik yo'g'on bangshang shamollıq muzlayda qirasiz. Ha. 1599 qo'y. 1599. Ma qildim 599 ga, ma qilcha. Ma bu 1999 qo'y. 1999 ga. Ma alcha, ma ayqildir, Quddusda ko'p qildir. Ma bu lingcharo chiqida. Ha. Shamol Nima ro chiqdi? lingcharo. Nima gap bor? Ishga ma bunda yiqarliq qo'yasma jongshuga. Ha, Linkaro, ha, bo'ldi. Linkaro. Nol aloqam kiribdi. Ha. Mana 2999 qo'y qilib beramiz. Xo'sh, unda aloqa qolsa bigalo var ekan, yana bigalo, ana lekin yana ko'ngil yo'li var qada qilmas. Ma bigalorimizni Ha. 2999 qo'y. 10 tishlik qilib qo'yib beramiz. Toknimi, gaznimi? Gazniki. Ha, lekin Ha, Ma olaydi birinchi daraja olgan gaz tejash eng yuqori olgan ma bigalorimizni 5999 qo'y qilib beramiz. Ma endisi. Mana 6000 qo'y qilib beramiz. Hammasini o'zi olaylik va. Olaylik ba. Lekin ma o'ri ko'ngil yo'q. Ma kongtiyonninki mana xilini olaman deganligi Ha. 11000 ko'lam qilib beramiz. Bu xil pul bor ekan bu, ha? Bu qimmat ekan, ha? Qimmat. Bu sal texnikalar Medina eng oldin qator kongtiyonlar. Ma Medina ma. Xo'sh, unda olib qolsa ma dag'la. Ma osm kongtiyonda olaman deb qolsa 2000 qo'ydilam qilib beramiz. 2000 qo'ydilar. Ha. Necha pulga? 1.5 ta, birinchi daraja. Lekin 1100 ga 1200 ga sotganlarim bor. Bu bilik marka Zapar u. Zafar markalar. Ma Medina jamoat ko'ra. Medininki. Ha. Xo'sh, unda olib qo'ysa ortiq gapni qilmayman. Mushu do'kondagi bar narsani yo'q qilib o'tmoqchi. Yo'q qilib o'tish sababli shu bo'layotgan ishlar. A, mush farmonchilarni qanaqa qilamiz, mushni. 50 litr munchimizni 499 ga qilib beramiz. Oldilar. Men demagan juma, men gapni o'zinglar kelib aytdilar. A, tugab ketmaydi mol, Tugab ketmaydi. Ikkinchi oyning 5-gachamlik mush do'kon o'tkazadigan vaqtmi ikkinchi oyning 5-gacha, ikkinchi oyning 5-gachamlik kelib ilvas bo'ldi foydalanasiz. Qanday foydalanadilar? Qanday foydalanasiz? Xo'sh, yana adresi. Do'konning adresi Longziyanda, baba og'imizning ikki do'koni bor ekan, birisi mikro korxonada. U do'konni o'tkazib deb o'ylab qolmadim, bilgan ayak berib olmanglar. Mava man Longziyaga ochgan bir yo'ldoshning qo'lida ilib olgan, ha? Ha, yo'ldoshning qo'lida o'tkazib olgan do'konda ikki do'kon yetisholmadik. Yetisholmas sababi bilan bizni o'tkazib yetmas, ani davomli holatda ichaveramiz. Mana man Longziyandan kishovchilikka ma cho'ngishga bu yoqda. Bu kelsak, maysan Nurimaxon bizlar shuni yetki mana Mayday, Rixoja deymiz. Mayoqqa kelsak, mana qo'chsang mangdigan ashu shunday olganda Beyshang ashu bag'chiniki yo'lga basha. Ha, boshini yo'la, boyvachlar qo'rosini Ha. Bir şeyler kesenler boldu cuma udalap kalsa. Udalap kalsa film chiqqandan boshlab ikkinchi 5 hisob.